Moylov olmaslik, moylovni tozalamaslik haqida. Dinimiz birodarlar poklik dini. Mana musulmon odam namoz o'qirgan bir kunda 5 mahal tahorat qiladi. Eng kamida 3 marta tahorat qiladi. Va albatta bu poklikni o'zi. Ad-dinun nazofa deganlar Rasululloh din bu nima? Poklik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam keltirgan payg'ambarimizdan keltirilgan hadis İmam Nasoiy Tabaroniydan keltirilgan. Man lam yakhuz min sharibihi falaysa minna. Kimki moylovini olmasa, demek u bizdan emas. Soqol moylov qo'yiladi, moylov qo'yiladigan bo'lsa, u labni ochib turadigan holatda qirqib qo'yishlik kerak. İmam Ahmadning sahihlarida keltirilgan hadisda İmam Ahmad keltiradi. Man lam yakhluq anatahu va yaqli mazfarahu va yazish sharibahu falaysa minna. Kim qov supachasini tozalamasa, ya'ni qo'ltig'ini tozalamasa, tirnoqlarini olmasa, mo'ylovini qisqartirmasa, bas u bizdan emas. Tushunarlimi? Aytyapsizmi, dinimiz poklik dini deb. U mana shu qo'ltig'ini tozalashligan birodar ayni sunnat bo'lgan amal. Kimdir bilmasa bu narsani eslatib qo'yishligimiz kerak bo'ladi.